Sakkiz kollejda to'g'risida ekan, a. Bu sakkiz kollej bo'lsa, bunda ofisi bor ekan. Shu yo'l ham ochish shart emas, unda текстильный fabrikasi bor. Ustex. Yantata Shavot Kurgandan kelasizlar. Shavotni markazida, центр ida, sakkiz kollejda ro'parasida ofisi bor yana sotuv bo'limi. Ko'rinib turibdi. Shu yerdan o'tib boraverasan ekan. Aylanib yurish shart emas ekan, uzatib qo'yibdilar. Videoni boshlayveraylik endi. Buni cho'zib o'tirishda hojati yo'q. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizning ijtimoiy tarmoqlarda Xorazm onlayn kanalida hurmatli obunachilar, Shavot shahrida, Shavot Cityda yangiliklar avjidan chiqdi. Hammangizga avvalambor birinchi navbatda hayit ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Bu videoni bugun съёмка qilyapmiz. Arada 1-2 kun разница si bilan internet tarmog'ina joylashtiriladi. Mesela YouTube kanalimizga. YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Shunday Shavotning yangiliklari, Xorazmning yangiliklari issiq issiq vaqtda sizlarga yetkazib beramiz. Bugun Shavot Cityda mana baraka uylari, barakali uylarni qurib turibdi ekan. Endi bu yoqda, hurmatli do'stlar, bu yoqda hech qanday qo'rquv bo'lmaydi. Ey, oladigan joyim dokumenti bo'lmagan, kadastri bo'lmagan, keyin bitmay qolsanchik bo'ladi degan narsalar yo'q. Shavot Cityda qurilib turgan uylar hammasi garantiyali, ayniqsa baraka uylari. Demak, hozir baraka uylarning ofisiga boramiz. Shavot Cityning yeridan o'zlarida qurilishini boshladilar. Endi baraka uylari bu firmamiz nelarda qurilishyapti turganligini yaxshi bilasizlar, hurmatli do'stlarimiz. Yetdik esa, to'g'ri o'tib kelaverasizlar yana. Xullas, endi baraka uylariga kirib keldik. Endi telefon nomeri ham bor ekan yana. Eng birinchi navbatda sotuv bo'limi kelgan klientlarga tanishtirish uchun birinchi eng katta ahamiyatga ega. Bu shu narsani e'tiborga olibdilar. Birinchi kelgandan keyin, masalan, ko'p so'rab bermanglar ichkariga kirib turib. Birinchi reklamasini o'zi tushunarli bo'lishi kerakda bularga. Joyingiz necha kvadrat, puli nechadan necha foiz, nasi bo'ladi, krediti bo'ladi, boshqasi bo'ladi, hammasi haqida necha ko'rinishda bo'ladi deb so'rashlaringiz mumkin. Lekin bu yerga kelib turib mana shu sotuv bo'limini ofisini ko'rasizlar, bilib olaverasizlar. Shunday ko'rinishda quriladi ekan uylari. Mana shunday ko'rinishda quriladi ekan, 5 etajda uylar bo'ladi ekan. Demak, bu yerda hozir biza tushunish bo'yicha boshqa ma'lumotlarni bilib olamiz. Ina uyni ichi, ko'rinishi shunday necha xonali, 2 xonali, 3 xonali uylar bo'ladi ekan bu yer. Ko'p yanada ko'proq ma'lumotlar bilib, bu yerdan ham bir nomeri bor ekan bularning. Aloqa uchun. Shu nomerlar shu ikki nomer ekan, ekran ham yozib qo'yamiz. Bemalol telefon aytaverasizlar. Lekin aytib qo'yin, hozirdan joylarni olib qo'yinglar. Уже ish qizg'in, xudo xolasa, ko'pi bilan ko'pi bormaydi. Shavot City topshirilishi kerak. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Yaxshimiz. Hayit ayyomlar muborak bo'lsin. Yaxshimisiz? Qarang ishlar bilan. Rahmat, rahmat. Ishni boshladik, havo ham yaxshilashib boshladi endi bu Xudo yana. xohlasa. Endi bu yana uylardan bitirib, qasdlatib klientlarga Xudo xohlasa. topshiraverasizlar. Dokumentlar ham u hamma tayyor turibdi. Endi biza bu yerda maqsadimiz Shavot Cityda shu baraka uylari qurilib turibdi ekan. Shu barakali uylaringiz haqida ma'lumotlar kerak bizlarga. Ma'lumotlar bizani hozirgi solib turgan uylarimiz GASMdan ruxsatnomadan o'tirilgan. Ava. Uy-joy qurilish vazirligidan ro'yxatda turibdi. Keyin ekspertizadan ham o'tirilgan. Hamma narsasi bor, seysmik xulosasi, boshqasi, hujjatlari taq. Na, hujjat taq, ha, Ava, bunda. ina hujjatlari. Qo'rquv yo'q. Yo'q. Umuman hech umuman. qanday. Yo'q. Umuman yo'q. Sotib turibmiz. Avval ham 19 oxirida bitirganmiz. Topshirgan. Atkormada topshirganmiz bu yerda. u yoqda. Ava. 1,5 yil deganda topshirganmiz. Yaxshi. Ava. 1 yil, 1,5 yil o'rtasida topshiramiz. Xudo xohlasa. Bu demak 2 yildan beri faoliyat yuritib kelyapmiz shu qurilish bo'yicha. Ava, Gosobyektlar ham topshirganmiz, qurilish obyekti shunday xususiy дом lar ham. Endi bu yerdagi nazorat kuchli, o'ta kuchli. Hokimni o'zi, obl hokimni o'zi qarab nazorat etib turibdi. Haqiqatdan ham bu yerdagi uylar haqiqatdan ham e'tiborga shunday narsa Shavotni центр i bo'lishi kerak bu yer. Ava. Ham shahar hisobiga kiritilgan yer bo'lgandan keyin e'tibor yaxshi qaratadilar. Ava. Bu narsang bu chizmasi bo'ladimi? Shunday ko'rinishda bo'ladimi proyekti? Ava, proyekti bu bir podyezdga kirgan vaqtimizda birinchi etajga kirsak, masalan, Demak, bu yerdan podyezdga kiramiz ekan. Ava, podyezdga kiriladi. To'g'rimizda 55 u 5 kvadratlik uy bo'ladi, bir uy. Ikki xonami bu yer? Ikki xonali bu. Ikki xona bo'ladi Ava. ekan. Balkoni birinchi etajda balkon bo'lmaydi, ikkinchi etajdan boshlanib ketadi, to beshinchi etajdan bo'ladi. Birinchi etajda balkon bo'lmaydi, shuni narsada. 1 55 u 5. Yuqori chiqqandan keyin 58 u 4 balkon bo'lib, balkon Bu qo'shilgan. Ikki yoni uch xonali bo'ladigan bo'lsa, necha kvadratdan bu yoni? Bu yoni bu 75. 75 Ava. bo'lsa. 75. Bu yon tarafimiz 76. Endi bu yon tarafimiz Xona Ava. demak kattaligi ham normal ekan. Yo'q, shunda. kattaligi zo'r. Yaxshi ekan. Endi planni yoqmasa o'zgartirib, o'zlari o'zgartiraveradi kelishgan holda biza bilan. Shuning uchun endi bir kolonna regelda, kolonna regel xohlasa o'zgartirib tashlayveradi o'zini plani bo'yicha. Sizlarda do'kon yo'q, eng? Yo'q, bizada do'kon yo'q. Ha, demak podvali bor bo'ladi, eng? Bularda podval bo'ladi, lekin podval sotilmaydi u. Ha, u sotilmaymi? Yo'q, to'g'risini to'g'ri aytgan yaxshi, podval sotilmaydi. Demak, shu hozir necha, 5 etajmi bu? Bu 5 etaj bu. Har bir kvadrat, masalan, joyingizni kvadrati nechadan bo'ladi? Joyim kvadrati pulimi? Ava. Pul endi har xili. Har xili. To'lovina qarab gaplashamiz, o'zini to'lovina qarab, oldingi to'lovina qarab gaplashamiz. Ava. Yo'q, kelishib beramiz. Sizdan aytib kelsalar, siz aytib kelsalar, shunda ko'rdik deb. Endi baribir Ava. Endi man chiqarib yurgandan keyin birinchi man siz tomonli, man obunachilar tomonli bo'lishim kerak axir. Yo'q, Endi xudo bular xohlasa siz aytib obunachilar mani kelsa. yaxshi kundan yomon kundan hamisha Ava. ko'rib kelayotirlar. Yo'q, xudo xohlasa uning nima bo'lmaydi, kelishib turib, chiroyli bahoda qilib beramiz. Shuning uchun endi ertaga bizlar ham bitirib, odamlarning qo'lidan berish kerak. Ava. Hozir bu yerda shunda qaysisi biz asosan hozir kirib kelgan vaqtimizdan ham bu yerda qaysi точка sidan boshlanadi? Masalan, agar kartadan ham ko'rsatsangiz. Bizada точка sida kartada ko'rsatadigan bo'lsam, hozir ko'rsataman. Joylashishi dum zo'r. Endi kompyuterimizda bor odam bizani. Yana to'g'ri parkning yonida bu. Yine bir anda park oladi, qarab turadi parka. 1, 4, 5 yine. Ellerinde gazonlar o'zini parkovkalari yine. Parkovkalari ham bo'ladi. Детский площадка lari o'zini orqa tarafidan, eldi tarafidan. Ava. Bir yanda ham shu bular uchun yon taraf. Bular uchun bu yon taraf. Parkovkalari yine bu yon uchun bor. Eldinde yine yan başında yine polni Parkı. Yashil maydon bo'ladi. Ava. Yo'q, Park. bir yanda din, yine bir yanda беседка lar, to'rt tane беседка o'rab turibdi, chiroyli parkı, o'rtada basseyn. Ava, bu yon tarafimiz Basseyn. gazon, maktab, Fontanmi? bog'cha, ava. Yaqin hamma narsa. Promzonadan конкретный Pedonat bilasiz. Markaziy bino ekan. Ava, markaziy bino. Demak, do'konlar ham unda bog'chadan ham yaqin bo'ladi ekan shunda. Ava. Bog'cha, maktab ham bo'ladimi bu yerda sitini ichida? Shu maktab ham bor endi shu yerda. Ha, maktab. Shu maktab shu 22, 21, 21 bog'cha bu maktab. Bular yana bu yon tarafda gazon. Yaxshi, bu yer ajoyib место ekan. Ava. Центр ni как bir Yo'lni yotib turgan usti. yeri Ava. ajoyib yer ekan. Qurilishga borib ko'ramizmi? Hozir Sho'ra borib turgan- ko'raylik qani, Ava. asosiy masalan shu yerda Ava. ko'rganimiz yaxshi, odamlar Ava. yana bir nima bo'lish uchun. Bu yerda ham bir ikki narsalar osib qo'ysak bo'ladimi bular endi? Bular ISO sertifikat bular. Bal beradi shu tenderda qatnashish uchun, ava shu narsa uchun bal beradi-da. ISO. Mahalliy bor, mahalliy og'amiz. Ava, milliy Demak, bu narsa og'amiz. sizlarni faoliyatingizni Ava. baholanib turgan shu Ava, ava. tenderda o'tib olaverasizlar. Shu, ava. Tenderda o'tib olib, tenderga girib, shularimizni taxlab qo'yibmiz. Endi biz 3 yildan beri qurilish etib turgandan keyin bizlarga kerak narsadan u. Shu uchun. Yaxshi. Asa borib turib, Yana ko'rib kelsak. ko'raylik qani. Ha, yana Bu sizniki qarang. Ava. Ava, meniki. Bu ham meniki, bu ham meniki. Ava, hozir birisinikini regelni polni tutib, regelni quyib tashlaydilar. Ina bu yoqda regelni ko'rsatib berishingiz mumkin. Ina regelni karkaslar to'qilib turibdi, tayyor. Опалубка lar ham tayyor. Ina bu yoqda опалубка lari. Xudo xohlasa bir 2-3 kuna quyib boshlaymiz, buni ham bostiramiz. Bu yon tarafimiz ina bostirilib turibdi. Ina. Yarısı. Bugun xudo xohlasa 100% bostiramanmi? Yaxshi. Plitasiga turibdi, ina krandan dikilib turibdi. Ava. Bu yerda ina keng, ava, siz bilasiz bu yerni, Bu Chavoqning yerdan yuragi. yo'l bo'ladimi? Bu yerdan ne bo'ladimi? Yo'q, bu yerdan emas, shu uyning orqasidan bo'ladi. O'sha bu yoqdan yerdan. o'tadi. Shu yerdan yo'l bo'ladi shunda demak. Ava. Bu yoqdan bo'ladi, o'sha bu uyning orqasidan o'tadi. Ya'ni parkı nereden bo'ladi buni? Buni parki bu yoq tarafdan bo'ladi. Shu Ava. park bo'ladi. Demak, Shu yon taraf. parkni bu yon tarafi park ekanda, Ava. parkning orqasi. Nima bo'lsa, ar tarafi mechitga yana chiqib ketsa bo'ladi ekan. Ava, полный mechitga yana chiqib ketsa bo'ladi. Детский Bu yon площадка детский площадка lar shu mashinalarning oldindan bo'ladi. O'sha orqa tarafidan bo'ladi. Yaqindan. Ava. İki yakından bo'ladi. Buniki bu yan tarafda bo'ladi, bu domniki bu yan tarafda bo'ladi, buniki bu yan tarafda bo'ladi. Ichqilib ham bu yerda eski plashatka, qozonxona, parkovka, o'zini parkovkasini ega, hamma narsasi bo'ladi xudo xolasa. Qachon topshiriladi endi bu? Xudo xolasa men sentyabrda turibman, sentyabr, Sentyabr? Noyabr, hava. O yaxshi bu. Zaten sentyabr, noyabrda turibman. Shu borishda bo'lsa, biz şimdi yana biz ham materiallarimizni tayyorlab qo'yibmiz, akkab botirmiz. Shunda hurmatli obunachilar, sentyabrda tayyor bo'ladi ekan bu, polni ko'chib kelaverasizlar. Lekin havo ulgurmasangizlar joysiz qolib ketasizlar. Shu ahvolga gelishine где-то bir shu ikkisini shu ahvolga gelishine bir где-то bir 4,5 oy bo'ldi hisoblab ko'rsam. 4,5 oyda shu ahvolga geldim. Endi xudo xolasa Endi bu yana teyindan havo yaxshilashdi, bu yana Aa. Yanada ish qizadi endi. Aa, Nasi. xudo xolasa endi bu yana yeysiz emas, teyindan chiqdim. Shuni teyinda bir 30 tonna olma yotibdi, har qaysisini teyinda 30 tonna 30 tonna olma yotibdi. Teyindan chiqdim, endi xudo xolasa bu yana ketdi. Kolonlar egil plita bastırılıp ketaveradi. Kolonlar egil plita. Центральный kanalizatsiya. Bu yanda yine vodokanal o'zini отдельный vodokanali bo'ladi, o'zini отдельный kanalizatsiyasi, o'zini отдельный topla liniyasi bo'ladi. O'zini. Hamma narsa отдельный chiqib, bu yer dim zo'r. Jannat makon yurt bo'ladi bu yer. Hamma narsa o'zida ish qiladi. Hamma narsa o'zida. Konkret bo'ladi. Shavatni qaq markazida bir dona o'tiradi xudo xolasa nasib etsa. Xudo xolasa endi kime yoqmaydi shunday bir chiroyli yerlarda, shunday bir shahar qiyofasidagi yerlarda yashash. Masalan, to'g'ri, hozir qurilishlar to'g'ri ko'p bo'lib turibdi, lekin Shavot City'dagi qurilishlar ishonchli, endi garantiyali, masalan aytib, ayniqsa baraka uylar, yana barakali uylar. Haqiqatdan ham barakali ekan. Kvadratlari katta, Kvadratlari katta. Kattaroq, kengroq uylar Aa. Masalan. Sen shu podyezdni ichidan kirgan yerda ko'pchilik yerda ko'rib turib, podyezddan kirib borasan, shu yerni o'zida bir 4-5 kvartira joylashib turadi bu Aa, podyezdlar. Sizgina bir aa. podyezdni ichida uchisi bor ekan. Uchisi bor. Keng. Endi Shavat xalqi to'g'risi keng narsani yaxshi ko'radi. Aa. Novozam barakatli bo'lsin deb barakatli uylarda qo'ydik. Odam ham shu barakatli bo'lib yashasinlar aziz. Eng man yana bir yoqqa sentyabrda topshiraman deganingiz. Xudo xolasa Ko'pchilik kutib sentyabr, turadi, noyabr. Yillab kutadi. Ava, 2-3 yillab kutib o'tdilar. Sentyabrda bo'lsa demak, xudo xolasa yurib qolasizlar. Yana bir o'rinda bir narsani aytib o'tish joiz ko'rdim. Hozir mashin tushyapti bahasi. Puli bor odam ham mashin tushyapti. Misol mashin olib sotib turadilar-ku. Mashin tushyapti, boshqa aytyapti. Hozir investitsiya joya qilgan yaxshi. Nava. Joya qilsangiz, ertangi bir kun foizi ko'p o'sib botirgan foiz. To'g'ri, mashin yildan yilga ko'payib boraveradi. Ava. Lekin joya места kamayib boryapti. Dum Shuning kamayib uchun boradi. Joya iloji boricha Investitsiyani joya qaratgan ma'qul. Demak, hurmatli obunachilar, mana ko'rib turganlaringizdek barakali uylardamiz. Barakali uylarning barakasida mana barakasini bersin avvalambor. Xudo xolasa yana. Kelaverasizlar endi. Bemalol. Hujjatlarning hammasidan tanishdim. Как bo'lishi hech qanday problema yo'q. Har biri bilan tanishib chiqdik, xudo xolasa. Ko'pchilik shunga e'tibor et deydi-da, borgan yeringda dokumentlarni e'tibor et deydi. Dokumentlar hammasi soz ekan, xudo xolasa endi men bilganimcha. Hurmatli do'stlar, albatta telefon nomerlari bo'ladi. Adreslarni tushuntirdim. Va 8 kollejda ro'parasida, o'z uyini o'zi ham ro'pa to'g'risida ekan. 8 kollejni. To'g'risida qurilib turibdi, ofis ham to'g'risida ana. Boshida sizlarga aniqlab ko'rsatdim. Shu yerdan 2 dona uy bor ekan shu yerdan. Qurilish quruvchi odamlar esa o'zlarimiz Shavatda avvaldan bir qurilish aytavergan shu nelarimiz, quruvchilarimiz. 19 oxirida sog'amiz platformada. Shavatdan ne bilganlaringiz 19dan shu Shavat 19 yo'la kezsangizlar, Atkormada 5 etajli uylar bor. Bir podyezdli uylar ang u. Havo, bir podyezd. Shu oxirroqdan sizniki. Havo, oxirroqda maniki. Shuni ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana. Bu yerda Shaxsi kelsangizda Bu yerda shartnomalarni yashab chiroyli o'tiribmilar? qilib, havo, qo'yib yashab o'tiriblar. Gazi, sveti, hamma o'zi kanalizatsiya. Topshirildi bu yerda? Topshirildi o'zi, bo'lsa kadastr berib turibdi. Bir joyni ham sразу topshirganini sotib, hammasini sotdik. Asa sog' bo'la, salomat bo'la. Videoda like bosib, kommentariy yozib qoldiringlar, o'zingiz fikrlaringizni yozinglar. Bizning Instagram profillarimiz bor va TikTok profillarimizda o'tib obuna bo'lib qo'yinglar do'stlarni. Shu yerda chiqarib beramiz hammasini. Sog' bo'la, salomat bo'la. Yaxshi, yaxshi kunlarda ko'rish nasib etsin.